Realniy baraka narxlarini akalar ko'rsatishga harakat qilamiz. Parkent mol bozori 24 may sanasiga mana 2026-yil. Sarvar aka, nechi pul bo'ldi? 6 million. 6 million. Barakasini bersin aka. Bilan bo'ldi tog'a bilan. Uchalasi 10,5. Barakasini bersin. Aka, o sarg'i qancha bo'ldi aka bunisi? 8 million 600 ming mana eng kattasi bugungi. Nechi puldan bo'ldi tog'a barakalar? Tog'a nechi puldan bo'ldi? 18 million 800 bo'ldi uchtasi. Ha. 7 million 400 bo'ldi. 7 million 400 ga 18 million 800 mana. Barakasini bersin. Bahodir akam ijodda mana. Qancha bo'ldi aka qo'chqor? 6 million 300 ming. 6 million 300 ming bo'pti. Soat 6 bo'ldi. Nechi pul bo'ldi aka bular? 3 million. 5 million bo'pti mana shu qo'chqor mana. Qo'chqor qancha bo'ldi tog'a? 62. 6 million 200 ming. Qo'chqor qancha bo'ldi aka? 6 million. Qancha bo'ldi aka qo'chqorlar? 15 ta. 60 ming. 15 million bo'pti mana uchalasi. Qo'chqor nechi pul bo'ldi aka? 4,5 million. Qurbonlikka xudo xohlasa. Qabul bo'lsin. Aka nechi pul bo'ldi qo'chqorlar? Ikkalasi mana 9 million bo'pti. Qo'chqor nechi pul bo'ldi aka? Nechi pul bo'ldi? 4,5. 4,5 million. Qo'chqorlar nechi pul bo'ldi aka? 6 millionga 7 million bo'pti mana. Qo'chqor nechi pul bo'ldi aka? 7 million bo'pti mana. 6 million 500 ming bo'pti mana. Tog'a nechi pul bo'ldi? Barakasi chupiga. 8 million 100 ming mana. Ikkita qo'chqor. Qo'chqor qancha bo'ldi aka? 5 million 300 ming. Qancha bo'ldi? 6 million 300 ming bo'pti mana. Nechi pul bo'ldi aka? 7 million bo'pti mana, 7 million. 5 million 300 ming. Qo'zilar nechi pul bo'ldi aka? Ikkalasi 4 million bo'ldi, ha? 4 million bo'pti mana ikkalasi. Qo'chqor qancha bo'ldi aka? 5 million 400 ming mana. Dumbalari kattagina ekan. Nechi pul bo'ldi aka qo'chqor? Nechi pul? 46? Arzon bo'pti, yaxshi. 4 million 600 ming. Qo'chqor qancha bo'ldi aka? 7. 7 million bo'pti mana, barakasini bersin.